Yo'llarda sodir etilayotgan qoidabuzarlik holatlarini sinchkovlik bilan ko'rib chiqish, qonunchilikdagi me'yoriy talablar asosida qoidabuzarlik alomati mavjud yoki yo'qligini to'g'ri baholash, yuzaga kelayotgan ayrim xato va kamchiliklarni muhokama etish, ularning sabab va omillarini o'rganish maqsadida hududlardagi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmalari, ma'muriy amaliyot yo'nalishida xizmat olib borayotgan xodimlar uchun Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmatida o'quv mashg'ulotlari tashkil etilib, ularning malakasi oshirilmoqda. Qoidabuzarlik holatlari yuzasidan rasmiylashtirilgan ish hujjatlarini o'rganish jarayonida tinglovchilarga O'zbekiston Respublikasining Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi, Vazirlar Mahkamasining tegishli qarorlari hamda Ichki ishlar vazirining me'yoriy buyruqlarida belgilangan talablarga asoslangan holda faoliyat olib borish, holatni yo'l harakati qoidalariga mos ravishda to'g'ri tavsiflash bo'yicha mutaxassislar tomonidan zaruriy ma'lumotlar yetkazilmoqda. Shuningdek, ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan ayrim jumboqli muhokamalarga sabab bo'layotgan vaziyat va holatlar ham o'rganilib, hududlardan tashrif buyurgan xodimlarning ham fikr va mulohazalari tinglanmoqda. Tashkil etilgan mashg'ulotlar xodimlar tajribasining yanada oshishi, bilim va ko'nikmalarining mustahkamlanishida albatta o'z samarasini ko'rsatadi.